Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, juda ham ko'p Instagramda sabshinlar, nima uchun YouTube kanalda video chiqmay qo'ydi, kam video chiqaryapsiz degan savollar juda ham ko'p. Kirib mana Instagramga obuna bo'lib qo'yinglar. Hozir sizlar bilan bir chin dildan suhbat qilmoqchiman. Nima uchun kam videolar chiqyapti? Kelguncha tushuntirishga harakat qilaman va yangi loyiham haqida gapirib o'tmoqchiman. Juda ko'plarda xabaringlar bu, oila qurdim, uylandim, biznesimni yo'lga qo'ydim, aviakassa reklama qilib o'tishim kerak. Lekin agar Sankt-Peterburg shahrida bo'lsa, bemalol aviakassa kelishga bo'lishlar mumkin. Arton 100% amin bo'lib aytaman bu narsani. Oila va biznes bilan bo'lib YouTube 3-chi darajaga o'tib qoldi. Bu yerda 1-chi daraja oila, 2-chisi biznes, 3-chisi YouTube deyishdi o'zi ham noto'g'ri, hammasini bir xil olib borish kerak, bu bahona bo'lib qolgan bo'ldi. To'g'risini aytsam, shu kunlarda ozgina dangasa bo'lib qoldim. Творческий кризис, uydan chiqdim kelmaydi. Bu hammasi noto'g'ri. Hozir kunda mana shu narsalarni o'ylab bir YouTube'ga jiddiy qadam qo'ymoqchiman. 2000 dollarga kamera sotib oldim. Shu YouTube bilan jiddiyroq shug'ullanish uchun motivatsiya bo'lsin deb. Endi do'stlar, hozir hammasini chin ko'ngildan borini aytyapman. Juda ham ko'p qiziqasizlar ham nima uchun YouTube'ga kirib kelgan, sababi nima bo'lgan deb. YouTube'ga kirib kelishimning ham sababi bundan bir adashmasam 3 yil, 3.5 yil oldin YouTube bilan shug'ullanishni boshladim. Hozir aytib o'tamanki, istoriyani tarixda aytishdan oldin shuni aytib o'tmoqchimanki, YouTube bilan shug'ullanganimga hech qachon afsuslanmayman. Chunki YouTube menga juda ham yaxshi insonlarni tanishtirdi. YouTube bu oilaviy budjetimga pul o'kirdi qo'shimcha. YouTube o'zim ustimda ishlashim, o'zimni ustimda ishlab samorazvitiya deydi ruslar. Samorazvitiya bilan shug'ullanishimga sabab bo'lgan. Hech qachon YouTube'ni boshlaganimdan afsuslanmayman. Naborot xursandman. Qanday boshlaganman, qanday kirib kelganman. Amerikalik video blogerlarni ko'rib borardim. Keyinchalik ruslarni ko'rishni boshladim. Keyinchalik shu o'zbek video vloggerlarni qidirishni boshladim YouTube'da. O'sha paytda o'zbek vloggerlardan hech kimni to'g'risini aytsam topa olmaganman. Yo'q edi. Bor edi bloggerlar. Rizanova, Sayotko, Nima gap, va yana boshqa kanallar bor edi. U kanallar vlog yo'nalishida emas, blog yo'nalishida edi. Endi kimda-kim agar vlog bilan blog yo'nalishini bilmasa, endi vlog bu o'zini yuzini ko'rsatib video qilib yurish, bu vlog deyiladi. Shu payt o'zimga fikr kelgan, shu vlog bilan shug'ullanaman deb. Keyin birinchi marta kamera sotib olishim uchun million, bilmayman, balki million ma videolarni ko'rib chiqqanman, obzorlarni har xil qanaqangi kamera olsam ekan deb. Keyin Avitodan topdim, GoPro Hero 2 esayman, shu kamerani birinchi kamera bo'lgan mana. O'sha kamerani topib judayam ko'p o'ylanganman. O'sha paytlar 5000 rubl turardi. Bu 5000 normalni pul edi, yaxshi qiymatiga ega bir pul edi. Judayam ko'p o'ylanganman. Kamera olaymi yoki bir o'zimni kiyim olaymi yoki uyga yuboraymi degan savollar judayam ko'p bo'lgan. Oxiri kamera olishga qaror qilganman va kamera olib video blogerlikni boshlaganman. O'zimni syomka qilib, o'sha paytlar estetsiyona qanaqangidir mavzular bo'lmagan, nima qilishni bilmaganman. Tupa ko'chaga chiqib, Targ'ov centrda chekirib, o'zimni video kameraga olib, nima qilishimni, nima yeyishimni ko'rsatib, shunaqangi video blog videolar qilganman. U videolarni montaj qilib YouTube'ga yuklashdi.
va YouTube'dan социальный сетлерге тарқатышты өргенмін. Социальный сетлерге ұша пайды есімді тарқатышты бошылаған пайдым. Одноклассникен өзілі власылы одноклассникді сырымдошылар, ойлы азолары, дөстілер, қарымдошылар бүгін. Ола видеомды көріп, шокта бөлішкен. Ustam, nima ish qilyapsan? Ayniqsa do'stlarim, eslayman, Sankt-Peterburgdagi do'stlarim, hozir meni balki ko'rib o'tirgandir. O'sha do'stlarimdan juda ham ko'p sapshaynalar, juda ham ko'p mana shu yig'ilishib o'tirgan paytimiz gapirishgan. Nima ish qilyapsan san? O'zingga yarashgan ishni qilsang bo'lmaydimi? O'zingni o'zing pazor qilyapsan degan gaplar bo'lgan o'sha payt. To'g'ri narsam, to'g'ri ko'ngilimga tekkan bu gaplar, lekin xafa bo'lmaganman. Bu gaplar menga hech qanaqangi ta'sir qilmagan. Shu o'zimni ishimda qat'iyatli bo'lib, o'zimni ishim bilan shug'ullanish, shug'ullanayotganman. Avval o'zim stroykada ishlardim. Ham parallelna videoblogerlik qilganman, ham stroykada ishlab, ham videoblogerlik qilganman. Hozirgi kunda juda ham ko'p bola savol berishadi, vaqt qancha ketadi deb. Men o'sha paytda shunaqa ham stroykada ishlaganman, ham videoblogerlik qilganman. O'sha paytlar qisqasi, ana bu narsalarni aytishimga sabab nima? Video blogerlik YouTube ozgina meni dunyo qarashimni kengaytirdi. Qilib borganman. O'sha paytlar faqat bitta fraza kalamga kelardi. O'sha payt qaysidir joyda o'qib qolgandim yoki ko'rib qolganim esimda yo'q. Har qanday ish bilan shug'ullanish uchun 10,000 soat vaqt kerak bo'ladi. O'sha ishni ustosi bo'lish uchun, professional bo'lish uchun. O'sha gap faqat meni miyamda aylanadi. Mana agar misol videoblogerlik, videobloger bo'lmoqchi bo'lsam, shu kasb bilan men 10,000 soat vaqt shug'ullansam, shu sohada men professional bo'laman deb faqat shu oldimga shu maqsadni qo'yib, faqat shug'ullanganman. Va hozirgi kunda professionalmanmi yo'qmi buni bilmayman, faqatgina sizlar achila mumkin bu sohada. Men masalan professionalmanmi yoki yo'qmi? Hozirgacha bilmayman, hozirgacha men o'ylaymanki, men professional videoblogerlik bilan shug'ullanmayapman. Lekin tez kunda уже boshlayman professional, именно professional shug'ullanishga. Lekin hozirgi kunga kelib yana stereotip, yana mishleniya o'zgaryapti. Demoqchimanki, o'sha stroykada ham ishlab turib men kimnidir orzusini amalga oshirish uchun ishlagan ekanman. Masalan, men kimdir qo'lida ishlaganman stroykada. Avval insonning orzusi bo'lgan. O'sha orzusiga yetish uchun faqatgina men odamga yordam berganman. Men o'zimni orzuim, o'zimni maqsadim, o'zimni selim bo'lmagan hayotda. Shu birovni maqsadi uchun ishlaganman. Birovni qo'lida. Hozirgi kunda o'zimni chotki maqsadim bu. O'zimni realizovat qilib o'qishni o'qidim, yurisprudensiyada. Hozirgi kunda biznes bilan shug'ullanyapman. Lekin biznes yo'lini, sohasini tanlab, hozir shu sohada o'smoqchiman. Endi demoqchi bo'lgan gapim shuki, juda ham ko'p o'zimizda o'zbek emigrantlar, musofirlar kelishadi Rossiyaga, stroykada ishlashadi, dvorniklik qilishadi, pol yuvishadi, posudomoykada ishlashadi. Kampirlarga qarashadi. Endi bu ishlarni men yomon demoqchi emasman. Aksincha, men halol bu ishlar, yaxshi. Lekin do'stlar, qo'ldan kelguncha harakat qilib, odam o'zini realizovat qilish kerak, o'z ustida ishlash kerak. Faqatgina bitta ish emas, yana boshqa ish bilan. Men aytmoqchi emasman, video blogerlik bilan shug'ullanaydi. Yo'q. Yana qo'shimcha birorta biznes qilish kerak. Demoqchi bo'lgan gapimki, shuki, juda ham ko'p o'zbek tadbirkorlari ham bor Sankt-Peterburg shahrida. Ko'rsataman hali ularni ham. Mana shu qo'ldan kelguncha shu biznes bilan shug'ullanish kerak. To'g'ri, hozir kimdadir o'z savol tug'iladi. Qanaq qilib dokument bo'lish kerak? Biznes boshlash uchun pul kerak. Biznes boshlash uchun bunaqa bo'lish kerak, unaqa bo'lish. Juda ham ko'p bahonalar topiladi odamda. To'g'ri, bu narsalarga men roziman, chunki o'zim ham vaqtida shuni o'ylaganman. Biznes faqatgina risk, har doim risk qiladi odam. Shu tikkan pulingizni qaytarib olasizmi yoki yo'q? Mayli. Pul tiking, shu pulni qaytarib olmang, lekin opt qoladi do'stlar. Hozir sizlar yoshsizlar,
yoshlikda qilish kerak. Yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Eng qimmatbaho, qimmatbaho emas, pulga sotib, pulga sotib olib bo'lmaydigan narsa bu vaqt, do'stlar. Demoqchimanki, hozirgi mana shu video rolik orqali ko'rayotgan insonlar aksariyat yoshlar. Hozir vaqti. Sizlar o'zingizlarni shu yosh vaqtingizni behuda sarflamanglar. Yoshligida qilib olish kerak hammasini. Qo'ldan kelguncha yoshligida hamma narsani joy-joyiga, iz-iziga qo'yib olish kerak. Yana bir marta aytaman, men yomonlamoqchiman strolkada ishlayotgan insonlarni yoki dvorniklarni. Aksincha bu halol ish. Odamlar bor, kelib bu yerga harom ishlar bilan ham pul topishyapti. Bir-birini kidat qilishyapti, bir-birini pulini yeb ketishyapti. Bordellarda ishlashyapti va hokazo. Lekin hozir meni bu gaplarni gapirishimni asl maqsad, sababi ham hozirgi tez kunda boshlamoqchi bo'lgan loyihamga aloqasi bor. Tez kunda boshlamoqchi bo'lgan loyiham bu masalan 0 dan hech nimam yo'q, bir sumsiz 0 dan qanaqangidir biznesga erishish yoki kvartira sotib olish. Men hozir bilmayman. Men hozir hech nimani bilmayman. Lekin sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Shu 0 dan boshlab bir sumsiz pul topaman. Bilmayman qarz olamanmi? Bilmayman qanaqa ni biznes ochaman. Bilmayman nima ish qilaman. Legislarga ko'rsatib bermoqchiman. 0 dan tortib, mana shu 0 dan, absolyutno 0 dan men ish boshlab pul yig'aman. Qayerdadir ishlayman, kimdandir qarz olishim mumkin yoki boshqa narsa qilishim mumkin. Yo men reklama qilib berishim mumkin, do'stlar. Yaqinda mana proyektim boshlanadi. 0 dan boshlab million pul topish yoki kvartira olish yoki biznesga ega bo'lish. Xudo xohlasa maslahat ko'rsataman shu narsani. Proyektimning nomini как serial qilib chiqaraman. Surxondaryolik millioner deb. Men millioner emasman, lekin millioner bo'lishni oldimga maqsad qo'yib, maqsad qilib qo'yamanda va shunga harakat qilaman. O'ylaymanki, bunda sizlar meni qo'llab-quvvatlaysizlar. Like bosib, maslahat berib. Juda ham ko'p biznesmen yurtdoshlarimiz bor. Biznesmenlar sizlar menga maslahat beringlar kommentariyaga yozib. A kim biznes qilmoqchi bo'lsa, shunchaki ko'rib bu video rolikni. Bu serialdi. Video serial, mana hayotimni serial qilib ko'rsatmoqchiman. Ko'rib qanaqangidir o'zingizlarni xulosalar chiqarib olasizlar. Nima deya olasizlar shu mavzuga? Bu loyihani boshlaymi yoki yo'qmi? Bu loyihani do'stlar, albatta boshlayman. Yana shuni aytib o'tmoqchimanki, agar professional montajyor yoki professional operator bo'lar bo'lsa, men bilan birga harakat qilishi mumkin. Oylik uchun emas. Mana shu topgan pulimizni bo'lamiz. Hozir men hech nima demayman. Balki biz million toparmiz, balki 100 ming toparmiz, balki vobshe 15 ming pul toparmiz. Lekin topgan pulimizni bo'lishamiz. Men bilan birga sherik bo'lgan operator, montajyor odzivlarni kutib qolaman, do'stlar. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam edi. Mani yangi proyektimda ko'rishguncha, xayr va tabarruk, do'stlar.